Qaysi eshak o'tirib sigaret chekyapti? Qaysi eshak? Qaysi eshak nok chekyapti? Qaysi it ana Bambayga borib nasha olib chekyapti? Qaysi to'ng'iz o'tirib aroq ichyapti? Qaysi mol g'iybat qilyapti? Qaysi echki yolg'on gapiryapti? Hayvon qilmagan ishni qilasiz, yana men odamman, javob Qo'qonda hamma xon bo'lgan, tagimiz toza deysiz. Tagingizni tozalashni bilmaysiz, birov tagiga tegmang. Kim qo'lida abdastni ko'tarib kelib, mustahab qilishni qoidasini bildi? Kim tahoratni yaxshi qiladi? Kim g'usulni niyati bilan biladi? Kim vaqtda turib ibodat qilyapti? Birovni nomidan gapirmang, avval o'zingizga ответ qiling. Oy, мужик deyman men. Avval o'zingizga javob qiling siz, ening katta keting. Tilingizga kiring. La ilaha illalloh dedingizmi? Shuni isbotini qiling. Muhammad Rasululloh dedingizmi? Shuni isbotini qiling.